Farzona tojik milliy liboslari tarafdorlaridan biri. U bir necha yildan buyon ijtimoiy tarmoqlarda tojik matolari, ko'ylaklari va choponlarini targ'ib qilib keladi. U sayohat qilishni yaxshi ko'radi. Uning aytishicha, chet el safarlariga hamisha o'zi bilan bir necha milliy liboslar olib yuradi. Masalan, bu kashtali ko'ylak Parijga olib ketilgan va boshqa mamlakatlardan kelgan sayyohlar unga katta e'tibor berishgan. وقتی من این رو در بونی کیسم کلیب رنگلرنی کورب سورشده. ملی لباس اوتمشمز خاطرسی در. هر بر تاجیکستانلیک ایال ایسه بو فرهنگنی کلیجک اولادمزگه یتکزشی اوچون سقلب قالشی کرک. چونکی مدرن بولش اوین کیمه بلن ایمز اوزمزنین ملی لباسمزنی اونتب چه تل لباسلرنی کیش بلن ایمز بلکی فکرگه باقلق دیمن. Bu ayol o'zi va 3 farzandi uchun tikuvchilik qilib kun kechirib kelmoqda. Uning aytishicha, mijozlari unga ham milliy ham Yevropa liboslariga buyurtma berishadi. Ammo bu tojik tikuvchisiga ko'ra, so'nggi yillarda ayollar va qizlar unga o'xshab milliy naqshli, lekin yenglari uzun ko'ylaklarni afzal ko'rishadi. Men oddiy ayolman, balki bu mening yoshim yoki dinni tushunishim tufaylidir. Jahl, sabr, bularning hammasini islomdan o'rgandim. In sabr hamma inchizoy man az islom rostika bo'lmoqdam. Semopesh por 3 oy oldin Tojikiston parlamenti bayram va marosimlarni tashkil etish to'g'risidagi qonunga o'zgartirish kiritib, jamoat joylarida xorij kiyimlarini sotish, olish va kiyish taqiqlanganini e'lon qilgandi. Ko'pchilikka ko'ra rasmiylar tojikistonlik ayol va qizlarning hijobiga ishora qilmoqda. 20-iyun kuni qayta ko'rib chiqilgan qonun Tojikiston prezidenti tomonidan ma'qullangan va hozir amalda. Ijtimoiy tarmoqlar ham satr va hijob tarafdorlari o'rtasida bahs hamda munozara maydoniga aylandi. Bu masala qo'shni Afg'oniston diniy ulamolarining keskin e'tiroziga sabab bo'ldi. Ayrimlar Tojikiston hukumati ayollarning islomiy kiyim kiyishiga qarshi ekaniga e'tibor qaratdi. Ushbu bahs munozaralardan so'ng Tojikiston musulmonlar diniy idorasi fatvo chiqardi. Ayollar va qizlarga tor, qora hamda ichi ko'rinadigan harir ko'ylak kiyishni tavsiya etmadi. Bu millatimizga begona. Aksar onalarimiz, opa-singillarimiz ham, Tojikiston xalq ham qora rangni qabul qilishmaydi. Ochiq sochiq, badanga yopishib turuvchi kiyimlar ham xalqimizga yot. Ularni ham tavsiya etolmaymiz. Yana boshqa masala, juda yuqa kiyimlarni hijob deb kiyishadi va barcha badan a'zolari bilinib turadi. Ularni ham tavsiya etmaymiz. Modomiki 100% shariat talablariga mos tushsa, bu afzal. Ulamolar kengashi ham milliy liboslarni tavsiya etadi. Endi milliy liboslarni targ'ib qilish maqsadida Tojikistonda ilk bor milliy liboslar festivali o'tkaziladi. Shuningdek, yaqin kunlarda davlat idoralari mutaxassislari tomonidan tayyorlangan ayollar va qizlar uchun tavsiya etilgan liboslar ham joriy etiladi. Ommaviy nashrlarda e'lon qilingan bu kiyimlarning ayrim namunalari xorijda istiqomat qiluvchi ulamolar tomonidan tanqid qilindi. Ularning fikricha, bu kiyim namunalarida ayollarning bo'yni, ko'krak va bosh sochlari ko'rinib turadi. Ko'ylakning yenglari qisqa, ayollarning qo'llari ham ko'rinib turadi. Bu islom qonunlariga ziddir. Ammo aftidan mutasaddilarning begona kiyimga qarshi kurashishdan asosiy maqsadi bu mamlakatda jamiyatning islomiy bo'lib ketishi va diniy ekstremizm tarqalishining oldini olishdir.